inson qalb og'riqlaridan qochganida siz hech qayerga qocha olmaysiz. U og'riq sizda bormi? Sizda o'sha og'riq borligini payqatib berish uchun, sizga his qildirib berish uchun baribir sizni tutadida. Qanaqa holatda tutadi? Odatda kasalliklar orqali, falokatlar orqali sizga shu og'riqni ko'rsatib qo'yadi. Bo'lishi mumkin avariya, bo'lishi mumkin aynan o'sha favqulodda vaziyatdagi reanimatsiyali holatli kasalliklar, aynan mana shu og'riq bilan baribir yuzlashasiz. Sizni taningizda bormi? Chunki psixosomatikada любой kasallik, har qanday kasallik bu sizni siquvdagi hislaringiz, siquvdagi o'y-xayollaringiz natijasi. Ya'ni qachonlardir his qilgan emotsiya va o'y-fikrlaringiz natijasi. Siz o'sha og'riqni ichingizga bir marta kirgizgansiz, lekin uni hal qilmaganingiz oxir baribir yaraga aylanadi, ya'ni dardga aylanadi. Va o'sha dardni ko'rasizda. Va shunaqa vaziyatlar bor, biz og'riqlardan qochgan paytimizda bu og'riqlar farzandingizni sizni hayotingizdan olib qo'yish orqali ham ota-onangizni o'sha kutmagan joyingizda o'sha og'riqlaringiz, o'sha og'riq sizga kerak emas paytda, siz hali tayyor emas paytingizda oldingizga keladi. Chunki siz u og'riq bilan uchrashishga tayyor emas bo'lasiz. Siz og'riqdan chunki qochib yuribsiz, lekin siz shu og'riqni ko'rishingiz uchun o'sha kattaroq bo'lib hayotingizga kirib keladi. Shuning uchun inson ongli ravishda biror bir o'zini tanasida his qilgan, ruhida his qilgan og'riqni hal qilishi kerak. Yoki nazar o'zgartirib kelishi kerak, yoki uni his qilib achomlab sani sevgi bilan qabul qilaman, sani anglashga tayyorman degan nazar bilan u og'riq bilan ko'rishishga tayyor bo'lish kerak. Agar o'sha kichkina paytida ko'rishmasangiz, u kattalashib hayotingizga kirib kelishi mumkin.